Yes. Go'zalxon, nima yeysiz? Shokolad yeyman. Yo'q, bu shokolad российский. Mehmonlar kelsa nima qo'yamiz? Ha, yanga. Nima bo'ldi, qaynajon? Nima bo'lishi kerak? Ah, endi kirdim, to'g'ri. Hozir. Asal yeysizmi? Siz hamma narsani yeyman, yeyman deysiz ekan, a? Faqat yeysizmi deyman-da, ha? Ha, yanga. Nima bo'ldi, qayna? Voy, nima bo'lishi kerak? Nima bo'lishi kerak? Ah, endi kirdim-ku. O'zi mayli qarangchi. O'zingiz? Siz butun dunyoni ham yeysiz bersa. Ha, yanga. Nima bo'ldi? Ya keling, nima bo'lganini aytaman. Nima bo'ldi, Boburjon? Nima bo'lishi kerak, yanga? Ha? Man sizga yanga nima bo'ldi, aka nima bo'ldi deb xonalaringga borganmanmi? Yo'q, uyalmasin, Boburjon. Ha, uyalaman. Unda chiqing, boring, keting. Voy, o'lmasam. Bo'pladingiz, Bobur aka. Zo'r qildi va. O'zi nima bo'ldi, nima bo'ldi deyapti. Nima bo'lishi kerak? Shamol.